Ishorai sabboba namozning sunnatlaridan hisoblanadi. At-tahiyyat o'qiymiz-ku. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Mana shu joyda ashhadu an la ilaha illalloh nima degani desa, Allohdan o'zga iloh yo'q degani. Biz uni avvalo qalbimizda tasdiqlaymiz, keyin uni tilimizda aytamiz. Shuni qo'l bilan ham ko'rsatish mumkin. Mana shu ishorai sabboba bo'ladi. Oldin arablarda namozdan tashqarisida Alloh bitta deb mana bunday qilib gapirish bo'lgan. Hozir ham bor. Alloh yagonadir deb qo'lingizni ashu ko'rsatkich barmog'ingizni ko'rsatib gapirishingiz mumkin-a? Shunda Alloh yagonadir degan gapni siz qalbingizda ham tasdiqlayapsiz, til bilan ham aytyapsiz, qo'l bilan ham ko'rsatyapsiz. Shuni namozda qilishni payg'ambarimiz alayhisalom o'rgatganlar. Qanday ado qilinadi desa, bizning Hanafiy mazhabida ikki xil surati bor asosan. Boshqa suratlarni bizning Hanafiy mazhabida tanlanmagan deyarli. Mana shu ikkalasini bilib olsangiz bo'ldi. Qo'lingiz mana bundoq turadi, tizzada mana bundoq turadi. Mana shu turishda ashhadu an la ilaha illalloh deb qo'yasiz mana. Barmoqni ko'tarasiz, qo'yasiz. Qachon ko'tarib qachon qo'yasiz? La deyayotganda ko'tarasiz, la ilaha illallohda izda tushirasiz. La ilaha illalloh. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Bu bittasi. Ikkinchi ko'rinishi mana bundoq. Mana u jimjaloq ko'rsatkich barmoq yopiladi. Bosh barmoq bilan o'rta barmoq halqa qilinadi. Keyin mana bu ko'rsatkich barmoq bilan ashhadu an la ilaha illalloh chiqib tushishi bir xil. Ashhadu an la ilaha illalloh deb tushirasiz. Va shu bo'yi salom berguncha qo'lingiz turaveradi. Salom berganingizda keyin qo'lni yozib olasiz. Bu ikkinchi ko'rinish. Ayollarga birinchi surat yaxshi. Ayollarga birinchi surat yaxshi chunki ularni iffatiga, ularni hayotiga shu munosib.